Xonadon sohibining didi avvalo uning xonadoni darvozasidan boshlanadi. Shuning uchun ham u didli, hashamatli, chiroyli va mustahkam bo'lishi kerak. Sizlarga 20 xildan ziyod Husanboy eshik va darvozalarni taklif qilamiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish xizmatlarimiz mavjud. Sifat va qulay narxlar bizda. Ko'p yillik tajribaga ega. O'z ishining mohir ustalari tomonidan tayyorlanadigan Toshkent temir darvoza va eshik romlari. Biz minglab mijozlar ishonchini oqlaganmiz. Manzilimiz Toshkent viloyati Bektemir tumani, Avangard Sholikor mahallasi. Mo'ljal Tantef ayoqchi yonida. Murojaat uchun telefonlar 93 175 88 44, 91 001 88 44, 94 043 18 00 hamda 99 985 99 89. Toshkent va Namangan Husanboy eshik darvozalari hamisha sizning xizmatingizda.